endi navbat Ismat Xushevga keladi. Bu yerda mana shu mulozimlar orasida eng yosh, hali 25, 26, 28 yoshlarda bo'lgan Ismat Xushevni turishini qarang. Mana qarang. Bu duxbortvi kostyum shumla kiygan, oyog'ida qora tuflilar yaltirab turgan, galstuklar kiygan yosh navqiron Ismat Xushev bu prezident komandasi a'zolari safida mag'rur turarkan, erta bir kun bularning hammasi ishdan urilib, ko'chada qolib, ko'plari bu dunyoni tark etib, lekin Ismat Xushev esa O'zbekistondan olis Kanadaning qorli, suronli qish paytida, yoz paytida esa yam-yashil o'rmonlardan iborat bo'lgan Kanada davlatidan qo'nim topaman, ona vatanimni bir umr tark etaman deb hech qachon o'ylamas edi. U hali juda katta lavozimlarga chiqishini va bir umr rahbar bo'lib qolishini o'ylardi va ishonar edi. Lekin kutilmaganda sodir bo'lgan voqealar, mana bu yerda o'tirgan prezidentning kadrlar siyosati bo'yicha davlat maslahatchisi Mavlon Umurzoqov bilan Ismat Xushevni kutilmaganda 1994-yilning 26-iyul kuni prezident Karimov topshirig'i bilan qo'liga kishan solinib, davlat xavfsizlik xizmatining yerto'lasiga olib kiriladi. Bu endi alohida mavzu bo'ladi. Bu haqda endi biz o'zimizning prezident Erkatoyining xotiralari kitobimizda Bi Armon yozganmiz, o'qib olishingiz mumkin.